Maredo mebel fabrikasi zo'r, uyaltirmaydi. Assalomu alaykum. Mana bugun Olmazor tumanidagi Park City nomlanish yangi obyektidamiz. Xudo xohlasa, o'tgan yil yangi под ключ obyektimizni topshirdik. Mana bugun mijozimizni o'zlaridan yangi отзыв eshitamiz. Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Shu fursatdan foydalanib, avvalambor Maredo mebel fabrikasini rahbariyatiga, vakillariga hamda ustalarga o'z minnatdorchiligimni, qolaversa, o'z oilam nomidan minnatdorchiligimizni bildirib qolmoqchi edim. Biz albatta xonadonimizga qilingan ushbu shinam, ko'rkam hamda sifatli mebellar qo'yilganligidan juda ham mamnunmiz. Ustalar ham, rahbariyati ham o'z va'dasida turib, o'z vaqtida bajarib berishdi. Belgilangan vaqtda. Qolgan yurtdoshlarimizga ham albatta, agarda ular shinamlikni kelgusida o'z oilalariga sifatli, uzoq muddatlarga chidaydigan, qulay hamda narxlari arzonroq bo'lgan mebellarni xonadonlarga o'rnatish istaklarini bildirsalar, albatta Maredo mebel fabrikasini tanlashlarini tavsiya qilib qolamiz. Rahmat. Rahmat hammalariga. Rahmat sizga.